I think, yes, there will still be concern in Uzbekistan about O'zbekistonda O'zbekiston islomiy harakati va unga ittifoqchi guruhlardan xavotirlar butkul arimagan. Chunki harakat eng so'ngida IShID jangari guruhiga bayat keltirgan. Shu bois ham xavotirlar bor. Chunki bu jangarilar aynan Pokiston va Afg'onistonda faol bo'lib kelishgan. O'zbekiston so'nggi yillarda bu xavfni artish uchun muayyan qadamlar qo'ydi. Bu yo'lga adashib kirib qolgan va pushaymon bo'lgan jangarilarga af e'lon qildi. Yangicha siyosat olib borishga urinmoqda. Bu muammo hanuz mavjudligi. Avvalgidek yirik bo'lmasa-da, tahdidning hali hamon arimaganini ko'rsatadi. Bu xavfga bas kelish uchun menimcha Pokiston istixborot ma'lumotlari bilan yordam bera oladi. Chunki Pokiston istixborot xizmatlari bu borada juda katta tajribaga ega. Ular uzoq yillar davomida jangari guruhlarga qarshi kurashib kelishadi. Dastlab Afg'onistonga kelib o'rnashgan o'zbek jangarilarining aksariyati ham uzoq yillar davomida Pokistondan boshpana topib kelishgan. Bu so'nggi tashrif ikki davlat o'rtasidagi hamkorlikning bir qirrasi bo'lishi mumkin. Bundan tashqari o'zbek tomonini Pokistonda hozir qancha O'zbekiston islomiy harakati a'zosi borligi, hibsda borlari bo'lsa, af asosida ularning ortga qaytish istaklari bor yo'qligi ham qiziqtirgan bo'lishi mumkin. O'zbekistonda jangari guruhlar tahdidi Pokistondagichalik faol emas, ammo aloqalari bo'lishi mumkin. Chunki bu guruhlar gohida targ'ibot videolarini e'lon qilib turishadi. Menimcha, shunga o'xshash ma'lumotlar ayirboshlanishi mumkin. Ya'ni ehtimoliy hujum xavfi paydo bo'lsa, Pokiston bu haqda O'zbekistonni ogohlantira oladi.